Assalomu alaykum bizni kutganlarga va tasodifan ko'rib qolganlarga. Efirda yana bir bor tili biyron ko'rsatuvi va butun dunyoni bolalar ko'zi bilan, bolalar tili bilan qaytadan kashf qilamiz. Eslatib o'tamiz, bizni ko'rsatuvimizning homiysi Kango Saxshlar. Agar tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kimni qizisiz? Dadamni. Dadangiz nimaga dadangizni? Dadam chunki menga hamma narsa beradi. Ismlari nima? Akmal aka. Siznikichi? Menimki Shadiya. Dadangiz nima ish qiladilar? Dadam oyimga yordam beradi. O? Chaqaloqqa qarab turadi. Bir marta bo'lsa ham dadangiz pulim yo'q deganlar. Yo'q, unday demagan. Endi dadam faqat pulim kam degan. Ha, pulim kam deydilar. Ha, ololmayman narsa deydi. Sehrgar bo'lsangiz, nima paydo qilgan bo'lardingiz? Qiyon. Quyon? Nimaga? Chunki qiyonlarni yaxshi ko'raman. Faqat qochib ketmasa. Asalari nima qidiradi? Asal qidiradi. Yeydi asal. Shirin yeydi. Asal bor-ku, asalni suvni oladi. Pashsha nima qidiradi? Pashsha qon qidiradi. Qon qidirmaydi, chaqmaydi-ku pashsha. Chuvun chaqadi ko'proq bizdan. Chuvun chaqadi. Qon qidiradi o'ziga. Maqol aytaman, siz davom ettirasiz, kelishdingmi? Yaxshi. Pichoqni avval o'zingga tiq, og'rimasa Yuragingga tiq. yuragingga tiq. Yugurganniki emas, Yiqilib tushganniki. yiqilib tushganniki. Aytilgan gap, otilgan So'z so'z. Bugungi ishni ertaga qilaman. eng katta boylik bu nima? Milliardlar, millionlar, kvintillionlar, sekstillionlar, Qancha u? kvadrillion. Kvadrillion. Narixda yana bitta uyimiz borda, ana shu yerda molam baqiradi. Nima deb baqiradi? U qattiq baqirdi, "Mol!" baqiradi, sigirlardan qo'rqib. Bola esa qitimir. Sigirni bolasi ham qitmir bo'ladimi? Singlimga o'xshaydi, Safiya singlimga. Iya. Bitta Xurshid degan ukam bor, uni olib keldi mashinada. Uyam dahshat yomon bola. Nimaga? Qarang, hamma narsaga indamasam ham olib ketadi. Qarang, bir payti meni annamning uyida ikkita cho'p-cho'psim bo'lgan. Sop qo'yganman qistamga. Tushib ketgandan keyin uyib qo'ygan. Nima yeding desam, "Ha" deb ketib qolgan. Urgim keladi lekin. Tarbiyasiz bola ekanda, unda. Kim Dahshat tarbiya yomon. qilgan uni? Yangam. Yangangizga shikoyat qilmadingizmi, aytmadingizmi tarbiya qiling bolangizni deb? Yangam qo'yaver deydi. O'ziga o'xshaydigan bitta dadasi bor, Novruz. Toq qo'shid. Turadi. Keyin uni desam, "O qora tappi" deydi. Men qora emasman deydi. Sizni shunaqa deydimi hali? Shunday chiroyli qizni. Keyin krem surtaveraman. Nimaga? Qora deydi. Ishi. Dadangga kelgan qorasan deydi. Yo'qol tappi deydi. Siz nima deysiz shunaqa paytda? Men bitaman. Toqqa o'xshaydigan aka deb qochib ketaman. Toqqa o'xshaydigan? Toqqa o'xshaydi. Bo'yi uzunmi? Nimasi tog'ga o'xshaydi? Bitadi. Menga oilam kerak emas, ayam kerak, qizim kerak, molim kerak. Bo'ldi, boshqa hech biri kerak emas deydi. Xotinichi? Xotiniga yoqtirmaydi. Sizga xotin kerak bo'lmasa, menga kerak deyman. Sizga nima kerak uni xotini? Kerak, hamma ishlarni qiladi bitaman. Kelin buni yig'ishtirib deyman, hazillashib. Dugonalaringiz orasidan kimga ishonmaysiz? Alsuga. Nimaga? Chunki u meni aldaydi. Nima deb aldaydi? Yachiba konfet pulni suv deb. O'zi yeb tashlaydi. Olib kelib. Senga beraman deydi, lekin bermaydi, aldoqchi. O'rtoqmas ekanda unda. Men faqat ikkita xadicha o'rtog'im bilan do'stlashaman. Ara-arada xafa bo'lib qolamiz. Anani qaya? Quyosh emas. Oy-ku. Oy. Katta bo'lsanglar kim bo'lasizlar? Qo'shiq aytaman. Siz qo'shiq aytasizmi? Qo'shiqchi bo'lmoqchimisiz? Anaqa qo'shiq aytamayman deyapti. Men qo'shiq aytib traktor haydaydi. Traktor haydaydigan. Haydoqchi. Samolyotga o'tirar ekan, samolyot. Samolyotchi bo'lar ekan bu. Qo'shiqchi bo'lasizmi yoki traktorchi bo'lasizmi? Traktorchi nima ish qiladi? Traktor haydaydi. Yana Ish qiladi.
siz uyingizdagilardan kimga ko'p ishonasiz? Ishonsam buvimga ishonaman. Kimga ishonmaysiz uyda? Uyda Marjon o'rtog'imga ishonmayman. Aldaganmi sizni? Ha. Nima deb aldadi? Shokolad yeganmiz o'zandadi baldaga. Nima qilgan? Shokolad yeganmiz o'zandadi baldaga. Uyingiz qayerda? Uyim Frozada. Maktab ko'chaning yonida. Maktab ko'chaning yonidami? Ha. Lekin biz bekini o'ynaymiz. Nima degani u? Roblox. Roblox. O'ynagimiz keladi, qisuvroq ham. Sizga. Qisuv emas-ku bu 5. Yomon o'yin-ku. Lekin yo'q. Yomon bo'lsa menga yoqdi. Harom o'yin-ku bu 5. Lekin yomon o'yin. Menga yoqadi. Menga yoqsa harom o'yin lekin. Aldi shuncha tanlis qo'ying, shunaqa o'yin. Harom deyish o'yin. Uni ichida nima yomon narsa bor? Siz ko'zingizni yumdirib chaqiradi. Ota-ona yeb qo'yaman kelmasang deydi. Lekin siz bog'cha shaharga ketib qolasiz. Ota-onasi qidiradi. Agar nimada ko'rsangiz o'sha o'yinda uxlasa chiqib ketganingizni eslamay qolasiz. Shunda eshik qulfladi, qanaqa chiqib ketishi mumkin hisob? Ochib chiqib ketadi. Biz ochishni bilmaymiz, kichkinamiz hali. Men ochishni bilaman lekin. Men ochishni bilaman. Akam o'ynaydi-ku har kuni. Saydamir akam. Nazorat qilish kerak Yomon endi. o'ynaydi. Kompyuterda boshlarni ko'tarmay ko'radi. Umuman nimada baqirib, qiynaladi, baqirib. O'char kompyuter bordan beri ko'rasan. Akamga baqiradi. Saydamir akam ayla, solim shakar. Yo'q, lekin baqiralda ham bo'sh, unaqa ham illa. Men sana yo'q paytda baqiralda ham. Oyim aytdilar, Saydamga nima baqirmaysiz deydi. Baqirib u ham o'ynayaptilar-ku. U ham o'ynayapti-ku deydi. Sizlarni aytganliklarini qiladimi akanglar? Bora qol deydi. Bora qolsan o'zingizsan deydi. Bizga aytib bersa oyim bilan keyin bizani qilgan ishlarimizni aytib beradilar. Biz baqirib, biz yomonlik qilmaganmiz-da akamga. Yomonlik qilmaganmisizlar? Yo'q, biz o'sha allamanga qilganmiz-ku. Nima qilganmiz? Nima qilgansizlar? Aytinglar. Tamam, sabr aytayman har kun. Unda qilib, odamlarga qochib ketamiz. Mana qanday qildi deydi. Adam endi baqirmoqchi bo'lganlarda qochamiz deb ekin olamiz. Siz ukangizni yaxshi ko'rasizmi? Singlim yaxshi ko'raman. Nimaga? Chunki singlim aqlli, dars qiladi, har kuni o'qiydi. Shunday kirib uxlab qoladi, ani tuppoy. Hech nima aytgan qilmaydi. Aha, juda ham tez gapirar ekansiz, a? To'xtab qolmaydi. Men ham tez gapiraman, lekin siz mendan ham tez gapirar ekansiz. Chunki men ko'p tovuq yevorganman. Tovuqning nima aloqasi bor tez gapirishingizga? Men yonida yesam tez gapirib qoldim. Uyda eng ko'p kim gapiradi, sizmi? Ha, bitta ukam, 5 yosh ukam Nurmuhammad ismi. Tentak Nurmuhammad. Nimaga tentak? Ay, ro'yatdan tentak bo'lib tug'ilganman, bilmayman, tentak bo'lib qolgan u. Olib kelmabsiz-da ukangizni ham. Olib kelsam bitta ham gapira olmaydi. Uyaladi. Qiladi. Qiz bola deb chaqirish kerak uni. Qurbaqa sakrab oyog'ingizga chiqib qolsa nima qilasiz? Tapchiqamni otib beraman. Rahmingiz kelmaydimi qurbaqaga? Yomon ko'raman, chiqib qo'yaveradi. Uni ham bolalari bor. Bolasi qayerda topib bering. O'sha birga yashaydi ular ham. U ham shu bolalariga nonushta olib keladi, kechki ovqat olib keladi, tashqariga chiqqan bo'ladi. Nechta o'ldirdingiz shu paytgacha? Bitta o'ldirdim. Ha, bitta o'ldirdingizmi? Har qadamda bir so'z, men sizga so'z beraman. Yodimda saqlab boraman, masalan, sarimsoq piyozmas, turfa turnadek qushmas, saralab joyga solaman.